Bugungi kunimizda elektr energiyasiz tasavvur qila olmaymiz. U kirib bormagan soha yoki xonadon yo'q misoli. Uning yordamida uyimiz charog'on bo'lishidan tashqari maishiy texnikalarimizni ishlatishda, yirik korxonalarni harakatga kelishgacha bo'lgan jarayonlarda elektr quvvatidan foydalanamiz. Farg'ona vodiysi iste'molchilarini elektr energiyasi bilan uzluksiz va sifatli ta'minlash maqsadida amalga oshirilgan yirik loyiha. To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasi ishlab chiqarish hajmini oshirib bormoqda. Muxbirimiz yildan yilga qo'shimcha quvvatlarni ishga solayotgan korxona faoliyati bilan tanishdi. To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida har birining quvvati 450 megavatt bo'lgan ikkita bug' gaz qurilmasini qurish investitsion loyihasining amalga oshirilishi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2016 yil 30-dekabrdagi tegishli sonli qarori asosida amalga oshirildi. Loyihaning asosiy maqsadi Farg'ona vodiysi iste'molchilarini uzluksiz va sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash, elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmini ko'paytirish, yoqilg'i resurslarini tejash hamda ulardan samarali foydalanishdan iborat. To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasi birinchi energoblokning gaz turbinasi 2019 yil 8-avgustda ishga tushirildi va tarmoqqa ulandi hamda 300 megavatt quvvat bera boshladi. Birinchi energoblokning bug' turbinasi 2019 yil 9-noyabrda ishga tushirildi va 150 megavatt quvvat bera boshladi. Mazkur stansiya 2019 yilda 475 million elektr energiya ishlab chiqargan bo'lsa, 2020 yilda 5 milliard 573 million elektr energiyasi ishlab chiqardi. 2021 yilda 6 milliard 925 million elektr energiyasi ishlab chiqarildi va iste'molchiga yetkazib berildi. Hozir kunda To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyamiz ishga tushirilgandan 2021 yil oxirigacha 12 milliard 977 million elektr energiyasi ishlab chiqardi. Islomjon blog grafik bo'yicha apot qilib ma'lumot beraring. Stansiya ikkinchi energiya bloki gaz turbinasi 2019 yil 7-dekabr kunida, bug' turbinasi esa 2020 yilning 9-martida to'liq ishga tushirildi hamda ushbu energiya blok ham yagona energiya tarmog'iga 450 megavatt quvvat bera boshladi. Hozirgi kunda To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmlari bosqichma-bosqich oshirib borilmoqda. Loyihaning amalga oshirilishiga jami 2500 ga yaqin muhandis va ishchi xodimlar, shu jumladan 1903 nafar mahalliy va 597 nafar xorijiy mutaxassis jalb qilingan. Hozir biz mana shu kimyo sexida boshqaruv pultida o'tiribmiz. Mana shu boshqaruv pulti mana shu operator xonasi deyiladi. Shu yerdan turib biz mana shu kimyo sexini boshqaramiz. Kimyo sexida asosan suvni biz tuzlantirib beramiz. Dastlab shu kanaldan olingan dastlabki suvni tozalash bo'limimiz bor, kagulyatsiya, flakulyatsiya i ko'p qatlamli filtrlardan o'tkazib o'sha suv sig'imlariga tashlaymiz. U yerdan kimyo sexiga biz ultrafiltr, katrich filtr hamda teskari osmos orqali 1100lik suv sig'imimizga tashlaymiz. Endi bu jarayonda biz o'sha kimyoviy reagentlardan foydalanamiz. O'sha kimyoviy reagentlar suvni o'sha normada o'sha ko'rsatkichlari bor o'zini, masalan suvni kimyo tilida aytadigan bo'lsak, muhti pH deymiz, suvni muhti kislotali ishqori ilmiga. Suvni ko'rsatkichlari bor, elektr o'tkazuvchanligi bor, suvni tarkibidagi o'sha ionlarni uruvchi kremniy bor. Buni o'sha normada biz ushlab o'sha filtrlarimizdan o'tkazib, tuzlantirilgan deyarli 100% suv ishlab chiqaramiz. Bosh pudratchi mutaxassislar 2019 yilning aprel oyidan boshlab To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasining energiya bloklarini kelajakda eksploatatsiya qilish bo'yicha mahalliy mutaxassislar malakasini oshirish borasida nazariy va amaliy mashg'ulotlar o'tkazishdi. Mazkur loyiha doirasida xodimlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida To'raqo'rg'on tumanida 3 ta yangi turar joy binolari ham qurildi. Xulker Ismoilov va Jo'rabek Mahmudov, Namangan.